assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, mahalla kanalining qadrdon muxlislari efirda minbar dasturi diqqatingizda yana bir muhim mavzu ya'ni is gazi ko'rinmas qotil biz bugun mazkur mavzu xususida gaplashamiz fikrlashamiz dastavval studiyamizga kelgan barcha ekspertlarimizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz albatta is gazidan zaharlanishni oldini olish chora tadbirlari sabablari oqibatlari haqida fikrlashamiz sir emaski sovuq kunlar boshlanishi bilan isitish tizimi bilan bog'liq masalalar yuzaga keladi va bu masalalar bevosita is gazidan zaharlanish muammolarini ham yuzaga keltiradi umuman bu holatlar bir biri bilan qanday bog'liq sabablari qanday oqibatlari qanday bunga yechim bormi yechim bo'lsa qaysi shaklda bo'ladi mazkur holatlar xususida fikrlashamiz suhbatlashamiz va dastavval demak mavzu nuqtai nazardan suhbatlashishdan avval e'tiboringizni monitorga qaratasiz lavhamiz bor tomosha qilamiz marhamat is gazidan zaharlanish bu qanday ro'y beradi ko'mir tabiiy gaz va boshqa yoqilg'ilarning to'liq yonmasligi oqibatida undan ajralib chiqqan rangsiz ta'msiz hidsiz iz gazi insonlarning zaharlanishiga olib keladi nimalarni bilish muhim gaz plitalaridan uy isitishda foydalanmaslik qo'lbola va nosos isitish pechlarini ishlatmaslik dudbo'ron va mo'rikonlarni noto'g'ri o'rnatmaslik ularni turli buyumlar bilan berkitmaslik hamda qurumlardan tozalash is gazidan zaharlanish belgilari bosh aylanishi holsizlanish uyqu bosishi hushni yo'qotish ko'z oldining qorong'ulashishi xiralashishi eshitish qobiliyatining pasayishi nafas olishning og'irlashishi yo'tal puls va arterial bosim ortishi birinchi yordam jabrlanuvchini zudlik bilan toza havoga olib chiqish zudlik bilan tez tibbiy yordam guruhini chaqirish sun'iy nafas berish Xushsiz holatda bo'lsa nashatir spirtini hidlatish is gazidan zaharlanishning oldini olish orqali siz o'zingiz va yaqinlaringizni ko'ngilsiz hodisalardan saqlagan bo'lasiz is gazini o'ziga to'xtalar ekanmiz is gazidan demak zaharlanmaslik hech kim kafolatlanmagan butun dunyo miqyosida o'rganganimizda is gazidan zaharlanish bu alkogoldan zaharlanishdan keyingi o'rinda turadi demak birinchi o'rinlarda alkogoldan zaharlanish bo'lsa keyingi o'rinlarda mana shu is gazidan zaharlanish turadi yana is gazidan zaharlanishning eng demak achinarli eng ayanchli bir holatlarga olib kelishi bu is gazi uh, jamiyatimizning asosiy bo'g'ini bo'lgan oilaga tahdid soladi shunday bir holatlar uh, bo'lganki bir butun oilaning barcha a'zolari demak uh, halok bo'lgan hollar bu albatta fojia juda o'sha katta fojia endi uh, is gazi uh, demak uh, respublikamizda o'ziga yarasha demak uh, zaharlanish demak uh, mavsumi deb aytishimiz mumkin uh, mavsum asosan o'sha kuz qish demak mavsumiga to'g'ri keladi o'sha masalani muhimligiga e'tibor <laughs> qaratar <laughs> ekanmiz aynan o'sha raqamlarga ham to'xtalib o'tishimiz kerak o'tgan yili respublikamizda demak to'qson beshta holat yuzaga kelgan bo'lsa demak bir <laughs> yuz yigirmadan ortiq <laughs> insonlarni halok qildi eng achinarlisi yana is gazidan zaharlanishda mana shunday bir hollar ham bo'lganki o'sha kichik yoshdagilarni o'sha tez zaharlanishi ularni mana shu is gazi ularning organizmiga kattalarniga qaraganda tezroq singishi bilan ham demak ajralib turadi negaki agar e'tibor beradigan bo'lsak o'sha kichik yoshdagilar demak katta yoshdagilarga qaraganda tez tez nafas oladi ularga qaraganda ko'p nafas oladi va bularning ham zaharlanish demak ehtimolligi ancha yuqori endi is gazi o'zi demak barcha yoqilg'i turlarida paydo bo'ladi bu ko'mir yonadimi bu o'sha o'tin bo'ladimi gaz yoqilg'isi bo'ladimi suyuq yoqilg'i bo'ladimi barcha o'sha yonish jarayonida is gazi paydo bo'ladi biz e'tibor beradigan bo'lsak kechasi is gazidan zararlanish holatlari kuzatiladi boyagi kechasi is gazidan zararlanish holatlarini uchrashi kunduz kuni xonadonlarda uylarda bino inshootlarda doimiy derazaning yo eshikning ochilib yopilib turishi natijasida boyagi ixtiyorsiz havo toza havo kirib havo almashinish daraja havo almashinish yuz berib sodir bo'lib turadi kechki paytlarda biz boyagi ishdan horib charchab kelamiz qandaydir darajada qishda tashqi havo sovuq keyin xonaga kirgandan keyin xonalarni yaxshilab boyagi isitish issiqlikni saqlash tezirish maqsadida derazalarni yaxshilab bekitamiz eshiklarni ham bekitamizda keyinchalik sekin boyagi kechki ovqatni qilgandan keyin televizor yonida o'tirib tomosha qilamiz demak eshik derazalar ochilish jarayonlari bir muncha to'xtaydi yoki bo'lmasa umuman ochilish yopilish yuz bermaydi buning natijasida ixtiyorsiz ravishda tashqaridan toza havoning kirishi cheklanadi i paydo bo'layotgan is gazining chiqishi tashqariga cheklanadi yoki chala yongan holatda yuzaga keladimi bu vaziyat aynan chala yongan holatda yuzaga keladimi ko'mirmi o'tinmi umuman kechirasiz barcha yonish jarayonida yuzaga keladi keling mana gazni borligini bilamiz gaz yoki o'sha ko'mir yondi uh -huh. o'tin yondi demak yongandan so'ng ikkilamchi demak hech narsa bordan yo'q yo'qdan bor bo'lmaydi umuman olganda aksioma endi mana shu yonayotgan gaz yonayotgan ko'mir o'tin bo'ladimi demak yonish mahsuloti sifatida is gazi ajralib chiqadi tutun ko'rinishida is gazi ko'rinishida ajralib chiqadi mana shu ajralib chiqqan is gazi demak dudbo'ronlar orqali tabiatga chiqarib yuborilishi kerak endi dudbo'ronlarning nosozligi xonaga tashqi havoning kirmasligi mana yuqorida aytib o'tdi biz agarda o'sha xonada o'sha gaz pechi yonar ekan agarda qo'shimcha havo kirmasa eshik derazalarimiz mahkam yopilgan bo'lsa mahkam yopilgan bo'lsa mana shu joyda ham demak yonish jarayoni uchun bizga kislorod kerak misol uchun demak keling bir metr kub gaz yonar ekan o'sha joydagi hududdagi o'sha xonadagi o'n metr kub demak havoni yoqib qo'yadi havo yonib bo'lgandan so'ng biz mana hozir tasvirlarda ko'ryapmiz o'zi zangori olov biz zangori olov sifatida bilamiz endi mana tasvirda ko'ring qizarib yonyapti agar uyingizda gaz mana shunday qizarib yonayotgan bo'lsa bu joyda demak kislorod kam demak yonish jarayonida kislorodning yetishmasligi ham iz gazini ko'proq ajralib chiqishiga sabab bo'ladi demak qizarib yongan holatida demak biz tayyorgarlikni ko'rishimiz kerak umuman olganda agarda biz yoki mutaxassisni chaqirishimiz kerak Mut umuman olganda o'sha dudboronimizni tozalab olsak mutaxassislarni chaqirsak mm. mana mutaxassislarimiz bor demak ko'proq demak ustalarni kuchidan foydalanishimiz kerak hudud gaz ta'minot demak ustalaridan hududingizga xizmat ko'rsatadigan dudboronlarni tozalovchi maxsus xizmatlarimiz bor mas'uliyati cheklangan xizmatlar <laughs> ularni kuchidan foydalanib chunki dudboronni maxsus qurilmalar <laughs> kerak qushlar <laughs> ing quishi boshladi dudboronlar yopilib qoladi keyin qish kunlarida bo akamiz aytib o'tdilar xona issiq bo'lsin deb shamollatish yopib tashlaymiz bekitib tashlaymiz bu xonada havo aylanmagandan keyin gaz boya yong'i bo'lgandan keyin issiq gaz ajralib chiqadi xonaga tarqaladi u kislorodni ye uy yeb bo'lgandan keyin inson uyquda ko'p holatlarda tungi vaqtlarda bo o'tadi uyqu bilan aytishadiyu uyqu o'lim bilan baravar holat shu uyquda inson nafas olganda nafas organlari bilan kirib kislorodni yeb har xil baxtsiz hodisalarga olib kelishi mumkin aynan mana shu tekshiruvlar haqida aytyapsizda bu bir yilda bir marotaba kam emasmi chunki hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda umuman bugungi kunda judayam bir dolzarb masalaga aylangan is gazidan zaharlanish holati minbar dasturida biz bu mavzuga bir necha marotaba murojaat qilyapmiz lekin yana qayta murojaat qilishga majburmiz chunki hozirgi holatda juda ko'plab demak salbiy holatlar fojialar yuzaga kelyaptida oilaviy zaharlanish hayotdan ko'z yumish farzandlari ota onasi bilan demak hayotdan ko'z yumish holatlari yuzaga kelgani balki tekshiruvni ko'paytirish kerakmi to'g'ri aytyapsiz <yadte>. hozir bir marta emas ikki uch martalab ham bor endi bir borganimizda hamma xonadon egalari uyda bo'lmasligi mumkin ishda bo'lishadi ko'pchilik ayollar bo'ladi ko'pchilik <todif> <todif> erkak kishi kelgan paytda kiring yoki uyda yosh bolalar bo'lad kirishna imkoniyati bo'lmaydi biz qayta qayta o'sha şey kirilgan xonadonga yana qaytadan kirib tushuntirish shlari o'zimizni bukletlar bor o'sha i̇şte ehtiyot bo'lish ish gaz zarharlanishini oldini olish bo'yicha har bukletlar bu chiqarganmiz o'shalarni tarqatib to'g'ri tushuntirib o'sha şey qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi o'z vaqtida bollarni tozalashligi mutaxassislarga murojaat qilishligi bo'yicha tavsiyalarimizni beramiz murojaat qilish raqamlarini biladimi fuqarolar har bir hudud bo'yicha har bir hududda tuman gazga murojaat qilishsa favqulodda vaziyatga murojaat qilishsa har bir tuman organlarida shu hudud gazlarda ham bizani telefon raqamlarimizda bor ko'p hozirgi holatlarda ana shu raqamlarni aytib o'tsangiz agar o'n ellik telefon raqamiga qo'ng'iroq qilgan holda hamda bir yuz to'rt telefon raqamiga qo'ng'iroq qilgan holda demak sizning hududingizga xizmat ko'rsatuvchi demak o'sha dudbo'ronlarga xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar to'g'risida to ma'lumotni olish mumkin bular demak birgalikda hamkorlikda ishlanadi shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak sizning uyingizga agarda de, demak mana shu dudbo'ronni tozalovchi demak tashkilotlardan kelsa siz uyingizga kiritish kiritmaslik o'zingizni demak ixtiyoringizda agarda de kiritsangiz bu sizning xavfsizligingiz endi kirganda ham bular kirganda ham xizmat ko'rsatishlari kerak ba'zi payt bizga murojaat qilishadida endi shu okay. iskazi bo'yicha ko'p viloyatlarda ham yuramiz ba'zi payt murojaat qilishadi shu ko'pincha qishloq joylarda shu sizlarni sohalaringiz bo'yicha mutaxassislar keldi tekshirib ko'ramiz dedi boshqa dedi qo'lida daftari bor ruchkasi bor boshqa hech qanaqa pribori yo'q keyin uyda xonadondagilar xuddi o'ziz aytganday fikr bilan ya uyda erkak yo'q yoki bo'lmasa katta odam yo'q bo'lganligi tufayli ular e, masalan qarshilik qilishsa yoki bo'lmasa ruxsat berishmasa agar ko'rsatmasang shtraf bosamiz jarima qilamiz degan gap so'zlar bilan ham murojaat qilishadida bizga bu gaplar qanchalik bayagi haqiqatga realga relga yaqinroq yoki bo'lmasa nima qanday tushunishi mumkin izoh berasiz jarima qilish yo bir shtraf to'laysiz yo majburiy <laughs> degan narsa yo'q <laughs> bunaqa holat yo'q bizada jamiyat xonadon roziligi asosida mana vazirlar mahkamasining <susurk> yigirma ikkinchi qarori bor ikki ming o'n sakkizinchi yil chiqqan o'sha yerda iste'molchi majburiyati degan joyda ham iste'molchi yilda bir marta durbonlarni ko'rikdan o'tkazishga majbur degan joyi bor u yerda pul to'lasin yoki bir kelgan odam bir shtab solsin degan unaqa joylar yo'q xonadon egasini xohishi kirib o'zini xavfsizligi bo'yicha mutaxassis ko'rib o'sha faqatgina дымоход yoki gaz asbobi emas shu xonadonga kirgandan keyin xavfsizlik jihatiga kirib ko'rib qanaqa holatda ertaga yong'in chiqib ketib qolmaydimi bitta dudburona emas o'sha o'rnatilgan simlarimi <imitation> bo'ladimi <imitation> elektr simlari bo'ladimi umumiy holati umumiy holatini ko'rib osha targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib и o'sha asosda aholiga tushuntirishlarni olib borib aholiga mana tushuntirish ishlari olib borilyapti deb aytyapsiz targ'ibot tashviqot ishlari qanday shaklda beryapsizlar bu targ'ibot tashviqot ishlarini televideniya orqalimi radio orqalimi yoki internet tarmoqlari orqalimi uh, ko'proq hozir hamkorlikda ham ishimiz ketyapti и uh, reklama roliklar ham qilganmiz и bukletlar ham chiqadiganmiz o'zimizni bukletlarimizni har bir xonadonga tarqatib bunda dudbonni qanaqa o'rnatilishi kerak yoki is gazidan ogoh bo'lish to'g'risida birinchi qanaqa choralar ko'rish kerak i keyin o'zimizni har bir tumandagi telefon raqamlarimiz yozilgan murojaat qilishlik uchun o'shalar bo'yicha ham axborotlar beramiz keling endi to'lovlariga o'tsak mm -hmm. aynan mana shu xonadonlarni nazoratdan o'tkazish bo'yicha qanday mm -hmm. bo'ladi to'lovlari to'lovlari bizni jamiyatda hozir bir gaz pechi bo'ladigan bo'lsa bir pechini ko'rikdan o'tkazishimiz hozir biza naxda o'n ikki ming besh yuz so'm ikkita pribor bo'ladigan bo'lganda shunda bitta isitish qozoni bir i suv isitish qozoni bo'lganda yigirma besh ming so'mga aylanyapti yilda bir marta ko'rikdan o'tkazib endi ko'rikdan o'tkazishda kirib o'sha qanaqa yonish jarayoni boya samanda akam o'tan gan yonish darayoni qanaqa qurumlar yig'ilmayaptimi tortish kuchi qanaqa shamollatish yo'llari to'g'ri o'rnatilganmi har xil qo'lbolar pechlardan foydalanilmayaptimi nostandart gaz asboblardan foydalanmaslik ti'ishlarni yopib qo'ymaslik har tomonlama tushuntirishlar ishlarioli boriladi agar nosoz dudbollarni ko'radigan bo'lsak yoki noqonuniy bir har xil qo'lbola pechlarni o'rnatilganini guvoh bo'ladigan bo'lsak biz joyda boyka aytib o'tganlaridek bizada jarima solish yo'q sштраф qanaqadir majburlash aholiga bir qanaqadir salbiy anaqalar ko'rsatish yo'q tushuntirishlar olib bolibda defekt deyilamiz nosozlik dalolatnomasi tuziladi dalolatnoma tuzilib tuman gazga taqdim qilamiz tuman gaz vaqtinchalik o'sha gaz asbobini o'chiradi misol uchun o'sha pechi bo'ladimi issiq suvga moslangan titan moslamasi bilan vaqtinchalik o'chiradi qachonki bartaraf qilib o'z holatiga kelmaguncha rahmat fikrlar uchun rahmat aynan gazdan kelgan mutaxassislarimiz borlar ularga murojaat qilmoqchimiz aynan yuqorida aytilib o'tildi mana mutaxassislarni chaqirish borasida demak mana bunday qizg'ish holatda yonsa demak xavf yanada ortadi degan fikrlar bo'lyapti mutaxassislar tomonidan bu borada ham fuqarolardan murojaat bo'ladimi bizada qisqa raqamlar bir yuz to'rt raqami bor toshkent viloyatini qaysi hududda bo'lishidan qat'iy nazar mobil aloqa yoki boshqa aloqalar orqali murojaat qilganda toshkent viloyati hududga toshkent gafilal markaziy dispetcherlik xizmatiga tushadi u joydan rayonlarg shahar tumanlariga tarqatiladi bog'lanish qiyin emasmi kol centerimiz bor bitta yerda kunu tun navbatchilik tashkil etilgan rus tilida o'zbek tilida qabul qilinadi mutaxassislarni yuborishga keladigan bo'lsak mana shu ikkita telefon orqali mutaxassislarni chaqirsa yetib boradi lekin bizada bundan tashqari rejali tekshiruvlar bor bir yilda bir marta o'sha xonadonni gaz jihozlarini rejali tekshiruvdan o'tkaziladi bu albatta pullik o'sha uy ichi gaz jihozlariga xizmat ko'rsatish chilangarlarimiz bor ular grafik bo'yicha boradi grafikdan tashqari bo'ladigan bo'lsa boya man aytib o'tgan o'sha telefon raqamlari orqali buyurtma berib chaqirish mumkin xizmat ko'rsatish qancha to'lovlari xizmat ko'rsatish o'rtacha yetmish sakson ming undan pastroqlari bor endi uydagi gaz jihozlariga qarab bir yuz o'ttiz ming bir yuz qirq bu narx qanday belgilanadi aynan tashkilot tomonidan belgilangan narxlar bormi yoki xizmatga qarab o'zlari belgilangan preskurant tasdiqlangan tashkilot tomonidan tasdiqlangan o'sha ishchi xodimni xonadonga borishi unda xizmat ko'rsatish ish vaqtlari boshqa hammasi inobatga olinib res chiqazilgan yana shunday narsa tashkil qilinganki o'sha iste'molchi onlayn tarzda ariza bersa ham bo'ladi bazaga o'sha chilangar <laughs> borib xizmat ko'rsatadi rahmat fikrlar <laughs> uchun va masalaga e'tibor qaratishimiz kerak mana bugungi kunga qadar umuman nima uchun bu masala <laughs> o'zini yechimini topmayapti iste'molchi shu qadar shu qadar befarqmi bu masalaga loqaydlik tufayli yuzaga kelyaptimi o'quv tizimida oliy ta'lim muassasalarida aynan bu borada qanday targ'ibot tashviqot ishlari işler, tushuntirish ishlari olib boriladi amaliy natijalarga ko'proq ahamiyat ak berishimiz kerak biz o'quv jarayonida jihozlarni og'zaki aytib ketganimiz bilan yoki bo'lmasam yerda amaliyotda ko'rsatganimiz bilan uyga borgandan keyin amal qilish har bir insonni o'z xohishiga bog'liq bo'lib qoladi ya'ni uyda a, uyda ota yoki ona o'zini uh, xavfsizligi uchun biron bir chora tadbirlar qilmasa bu uh, farzandlari va o'zining hayotiga xavf tug'dirib boraveradi bu isgazi bilan bog'liq bo'layotgan vaziyat yil o'n ikki oy davomida kuzatilishi mumkin to'g'ri kuz qish mavsumida buni ko'lami ortishi mumkin ortadi ham lekin is gazi bilan yozda ham zaharlanishi yoki kerak bo'lsa bahorda ham kuzda ham is gazi bilan zaharlanish holatlari kuzatiladi shuning uchun uchunayyapmana doimiy ravishda aholiga tushuntirish ishlari olib borish kerak kaa har aholiga o'zi uh, bizda mana uh, ustozimiz aytib o'tdilar samandar aka umuman hamma biladi favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida xizmat olib borayotgan har bir xodim biladiki favqulodda vaziyatlar mavsumiy hisoblanadi lekin mavsumiy hisoblangan har bir vaziyat yil o'n ikki oyda ham kuzatilib turishi mumkin keling cho'kish faqat yozda bo'lmaydiku qishda ham bo'lishi mumkinku ana shunday isgazi bilan zaharlanish ham faqat qishda emas yozda ham bo'lishi mumkin shuning uchun tizim xodimlari faqat kuz qish mavsumida emas yil o'n ikki oy bu narsaga e'tibor berib keladi lekin oilak jahon orqali boshqa boshqa joylarda biz sal aktivlashgandek ko'rinamiz aslida favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari yil o'n ikki oy aholini is gazi bilan bog'liq bo'layotgan vaziyatlardan himoyalanishga safarbar etilgan lar kesimida aynan bu masala yanada ko'payib boryaptida mana har doim harakat bo'lyapti har bir tashkilot demak o'z vazifasini bajaryapti aholida tabiiy savol tug'iladi nima uchun kamaymayapti bu holat degan savol tug'iladida hozir sal noto'g'ri qarash qildik e, yildan yilga ortib boryapti emas bizda de, e, demak monitoringni yuritamiz aynan bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yildan buyon e, bugungi kungacha yuzaga kelayotgan favqulodda vaziyatlar barcha turlari bo'yicha demak e, kuzatuv ishlari amalga oshiriladi ya'ni monitoringni yuritib boramiz endi oxirgi yillarda oxirgi yillarda demak mana hudud gaz ta'minoti tashkiloti tomonidan sohaga jalb qilinayotgan aqlli texnologiyalar hamda tejamkor texnologiyalarni sohaga tadbiq etilayotganligi bir qator favqulodda vaziyatlarni demak aynan o'sha yong'inlarni har xil o'sha havo gaz aralashmasini chaqnashi bilan bog'liq bo'lgan yoki is gazi bilan bog'liq bo'lgan demak favqulodda vaziyatlarni demak soni kamayib kelayotganligidan demak ko'rinishimiz ko'riturdiz demak is gazi bilan bog'liq holat kamaygan hozir boshqa yillarga qaraganda har yili biz o'rganib boramiz bosqichma bosqich demak kamayish tendensiyasiga ega nima uchun mana hozirgi kunda siz mana aholimizga ham murojaat qilishimiz mumkin demak o'zingizni o'sha tumaningizdagi hudud gaz ta'minoti tashkilotiga murojaat qilgan holda holda demak o'sha iz gazini aniqlaydigan barcha o'sha tumanlarimizda demak do'konlari bor o'zlari biriktirilgan hudud gaz ta'minotiga biriktirilgan aynan o'sha demak pechka pechga yoki o'sha gaz plitasiga qo'shimcha mm -hmm. o'sha yoqish vositalarini demak sotadigan targ'ibot qiladigan demak do'konlari bor bularda demak aytib o'tamiz o'sha is gazini oldindan aniqlaydigan tabiiy gazni demak chiqayotganini aniqlaydigan qurilmalar bor oddiy bir o'sha gaz gazanalizator deylik oddiy bir demak xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak o'sha gaz plitasi gaz plitasini ustki qismiga demak bunday qurilma o'rnatiladi agarda gaz o'chib qolsa misol uchun choy qaynab chiqdida gazni o'chirib qo'ydi gaz o'chgandan keyin sekin demak tabiiy gaz chiqishni boshladi mana shu chiqishni boshlagan paytida o'rnatilgan o'sha qurilma demak tabiiy gaz chiqayotganligini aniqlaydida avtomatik ravishda tarmoqdan o'sha gazni uzib qo'yadi bunday demak moslamalarimiz sotuvda mavjud bundan tashqari demak avvalgi yillardagi yoki eski o'sha bir necha yil avvalgi yillarimizda e'tibor qaratadigan bo'lsak o'sha garelkalarimiz yonadigan o'sha plik garelkalarimiz demak katta katta yong'in chiqadigan olov katta katta yonadigan demak qurilmalar edi hozir tejamkor demak garelkalar chiqdi demak bu o'sha gaz isrofini ham oldini oladi hamda yana eng katta bir yutuqlarimizdan bittasi hozir mutaxassislarni o'zlari ham demak aytib o'tishlari kerak buni demak gaz hisoblagich mana shu gaz hisoblagichni o'zi ham o'zi ham yuzaga kelishi mumkin bo'lgan o'sha xavflarni yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olishga demak xizmat qiladi Oz demak har bir texnologiya oldini olish uchun xizmat mm. qilyapti qilyaptishu o'rinda uh -huh, marhamat mutaxassisimiz <coughs> demak hozir to'ppa to'g'ri aytib o'tdilar hozirgi kunda bizadata de, uh, uh, modernizatsiya deymiz endi modernizatsiya ishlari ketyapti uh, gaz tizimi oldin uch bosqich orqali aholiga yetkazib beriladi demak yuqori bosim o'rta bosim va past bosimli hozir biza ikki bosqichlik o'tyapmiz ya'ni o'sha ko'chada turgan grp deymiz hammamiz xalq tilidagi grpni olib har bitta xonadonga alohida regulyator qo'yyapmiz ya'ni bosim sozlagich ahamiyat bergan bo'lsanglar hozir mana hisobdonni tepasida alyuminiyd moslama turibdi bu bizaga nimani beradi bu demak gazni bir me'yorda o'sha ikki yuz millimetr suv ustunida stаbilni berib turadi undan tashqari agar gaz ta'minoti to'xtab qanaqadir avariya holatlari bo'lib yoki bo'lmasa mahallada gaz ochun nimadir bo'ladigan bo'lsa qayta gaz kelganda bu gazni o'tqazmaydi to xonadon sohibi kelib o'sha gaz jihozlarini o'chirib keyin o'zi ochmaguncha bu gaz o'tqazmaydi mana ko'pchiliginglar ahamiyat berdinglar o'sha gaz aqlli o'sha hisobdonlarni o'rnatganimizda boshida pul to'lamagandan keyin o'chib qolsa demak o'n ikkita pozitsiyadan iborat amalni bajargandan keyin hisobdon yonardi hozir mana uch marta knopkani bosganda yonadi lekin o'chib qoladi sababi shundaq holat borki agar xonadondagi gaz jihozi yoqiq holatda qolgan bo'lsa undan gaz ketayotgan bo'lsa hisobdon ishga tushmaydi albatta uni oldin o'chirib hamma gaz priborli o'chirib agar li anaqa o'sha gaz tarmoqlarida hech qayerda gaz sizib chiqish holati bo'lmasagina hisobdan ochib gazni berishni boshlaydi bo'lmasa o'zini o'zi nima deydi to'xtatib turadi o'zini o'zi bloklaydi deymizku xuddi shunaqa holat beradi yuqorida siz aytib o'tdingiz nimagadir demak aholi e'tibor bermaydi biz mana shu ko'rsatayotgan demak o'sha roliklarimiz aholi bilan mana bunday demak ommaviy axborot vositalari orqali ma'lumot berayotganligimizni ba'zan o'sha tinglovchilar buni bir ma'lumot sifatida bir axborot sifatida qabul qiladi buni men bilan sodir bo'ladi deya qabul qilmaydi is gazidan havo gaz aralashmasi yong'inlar favqulodda vaziyatlardan hech kim kafolatlanmagan berilayotgan ma'lumotni qabul qilgan paytda bu biz bilan ham sodir bo'lishi mumkin deya qarash kerak va demak o'sha uyini o'zini o'sha yaqinlarini muhofaza qilishni himoya qilishni demak o'ylash kerak endi e, is gaziga to'xtalar ekan biz faqat o'sha gaz bilan bog'liq holatda emas juda ko'p hollarda demak o'sha o'tin ko'mirni yoqish hollarida ham is gazidan zaharlanish juda judayam ko'p yana e'tiborimizni qaratishimiz kerak bo'lgan muhim bir masala bor demak bozorlarda do'konlarda yoki o'sha tadbirkorlar tomonidan sotuvga qo'yilayotgan demak pechlarimiz hech qanday standart talablariga javob bermaydigan sifat sertifikatiga ega bo'lmagan oddiy o'sha tunukadan qilingan tunukadan qilingan umuman foydalanish demak umuman mumkin bo'lmagan qurilmalarni do'konlarda sotilishi biz demak o'rganish reyd tadbirlarda shuni guvohlari bo'lganmizki do'konlarda sotilayotgan mana shunday bir qurilmalar aynan demak shunday bir ishlanganki sotayotgan paytda ham o'sha sotuvchi uçı, oluvchiga xaridorga maqtanib sotadi mana bu deydi dud deydi toraytirilgan deydi yoki mana bu qurilmani surib qo'yadigan bo'lsangiz deydi dudbo'ron deydi ancha bekiladi deydi dudbo'ron bekilgandan keyin deydi sizni pechingizda deydi issiqlik ancha qoladi deydi bu umuman noto'g'ri qarash shunday bir hol bo'ldiki demak viloyatlarimizda bir oilada besh nafar inson halok bo'ldi o'sha oilaga kirib o'rganganimizda demak o'sha pech tunukadan qilingan tunukadan qilingan demak aynan aytib o'taylik keling shaxsan o'zim ham borib o'sha bozordagi holatni ko'rsatib ya'ni o'sha xonadonda ishlatilgan tunukadan yasalgan pechni oldik o'sha pechni ishlab chiqqan sotgan odamni ham topdik mm -hmm. va olib borib ko'rsatdik mana sizni yasab bergan o'sha pechiz achinarli hol bo'lgan o'sha besh nafar insonni o'lik holatda yotgan holatini tasvirlarini ko'rsatdik mana mm -hmm. albatta bu bu yerda keyinchalik aynan hududlarini aytib o'tsangiz aynan bu bo'lgan holata hudud keling shaxsan o'zim borgan paytimda bu samarqandni urgut tumanida bo'lgan edi samarqand viloyatining urgut tumanida o'sha urgut bozorida biz barcha mana shunday bir sotilayotgan demak qurilmalarni demak sotuvdan chiqarib oldik yana bir ma'lumotlarga e'tibor qaratasiz hozir mana aynan o'zingiz ishtirok etgan vaziyat haqida aytib o'tdingiz albatta is gazi deb qayta qayta qayt, takror takror muhokama qilyapmiz va bu holatni o'sha fuqarolarni o'limi bilan tugagandan so'ng eng dahshatli holati aynan shu bizdagi ma'lumotlarga ko'ra mana yaqinda bo'lib o'tgan demak hozirgina bizga yetib keldi ikki kunda jizzax va xorazm viloyatlarida besh kishi is gazidan zaharlanib vafot etgan bugungi kungacha to'qqizta holat sodir bo'ldi respublikamizda ya'ni oktyabr oyidan mana bugungi kungacha qarang ikki oyni ichida to'qqizta holat o'ndan ortiq insonni halok bo'lganligi barcha mana shu holatlar barchasi o'rganilgan izlanuv ishlari amalga oshirilgan demak ko'p hollarda demak mana shu xonadonga demak uyma uy yurib bizda demak hudud gaz bilan birgalikda hudud xizmat ko'rsatuvchilar bilan birgalikda favqulodda vaziyatlar vazirligini demak xodimlari uyma uy yuradi ko'p hollarda uyga kirgizmaslik holatida bunday vaziyatlar mm -hmm. demak uchramoqda to'g'ri konstitutsion huquqi uyga kirgizish kirgizmaslik uyni uyni boshini uyni rahbarini demak xohishi uyni egasini xohishi lekin bu tomonini ham o'ylashimiz kerak mana e'tibor bersangiz hahbari u rahbari o'sha uyda uh -huh. farzandlarini o'stiryaptimi mening uyim mening qo'rg'onim menin deymiz qo'rg'onni xavfsiz qilish uyni rahbariga o'sha uyni kattalariga bog'liq demak ma's'uliyatni bular tomonidan ham demak oshirilishiga e'tibor qaratishimiz kerak aynan o'n uchinchi noyabr o'n beshinchi noyabr kunlarida sodir bo'lgan va uh, yuqorida siz aytib o'tgan holat bo'yicha ya'ni o'sha qo'lbola usulda tayyorlangan uh, isitish qozonidan ajralib chiqqan is gazidan zaharlanib vafot etgan va umuman mana shu holatlarni demak o'ylar ekanmiz aynan fuqaro hushyor bo'lishi kerak va o'sha qo'l uh, bola isitish tizimini sotib olishda ham demak uni o'zini o'sha uh, uh, moslamani demak qay holatda ishlata olish Uh, ajratish moslamani qay darajada sifatli ekanligini ajrata olish qobiliyatiga ham ega bo'lishi kerakda albatta fuqaro bizda qarang nima uchun mana shu maqtasa khallar... olaveradi to'g'rimi albatta bizda nima uchun mana shu hollar yuzaga keladi buni o'rganganimizda qarang bizning uh, ob havomiz uh, keskin kontinental qaraysiz uh, mm -hmm. bir necha kun uch kun besh kun iliq bo'lib turadida kunning ikkinchi yarmida kun sovib ketadi yana ikki uch kun yana salqin bo'ladi mana shu demak havoning keskin o'sha ko'tarilib tushishi natijasida to'liq haligi stabil sovuq emas demak mana shu o'zgarishlar ko'p bo'lganligi uchun demak qishni o'tkazib oi olamizda mana bu pechni qo'yib tursak bir uch kunga qo'yib turamiz uch kundan keyin kun isitda ketgandan keyin o'sha pechni o'sha tunukadan qilingan bu joydan joyga olish uchun qulayda joydan joyga olish uchun qulay bo'lganligi uchun shundan foydalanadi bir uch kun sovuqda olib kelib o'rnatib turadi va keyin isib ketgandan so'ng yana boshqa joyga olib chiqadi bunday qishga tayyorgarlik ko'rish kerak emas qishga tayyorgarlikni biz avvaldan umuman olganda yozdan boshlab tayyorgarlik ko'rish kerak lekin hali hanuzgacha biz bugungi kunda ham mana o'rganish natijasi shuni ko'rsatadiki bugungi kunda ham uyma uy yurib xonadonlarni o'rganib borganimizda dudbo'ronning ustki qismiga haliyam o'sha g'isht bo'lagini qo'yib qo'ygan holatlarni aniqlaymiz qish demak boshlandi kunlar sovib qoldi lekin hali hanuzgacha demak e'tiborsiz demak xonadonlarimiz e'tiborsiz o'zini xavfsizligiga e'tiborsiz bo'lgan o'sha aholini vakillarini borligi bizni tashvishlantiradi albatta oldindan xavfni sezsa albatta har bir inson o'zini harakatini qiladi endi kutilmagan holat kutilmagan vaziyat bilan ko'rinmas qotil deb bekorga aytilmayapti mana noyabr oyida ikki ming yigirma ikkinchi yil oltinchi noyabr kuni jizzaxda o'ttiz to'rt yoshli ona va uning o'n va o'n besh yoshli ikki farzandi is gazidan vafot etgan bunaqa ma'lumotlar juda ko'plab keltirilgan mana bizda keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra umuman har birida o'sha befarqlik loqaydlik yoki o'sha mutaxassislarni chaqirmaslik holati mana shu vaziyatlarni ko'rar ekanmiz eng o'sha yuqorida ham aytib o'tdik dahshatdi shu fuqaro vafot etgandan so'ng har birimiz mana shu ma'lumotlarni o'qir ekanmiz albatta ko'nglimizdan achinish hissi va o'sha nima uchun bu masala yechimini topmayapti degan savollar yana qayta qayta tug'ilaveradi umuman mutaxassis sifatida mana sizga yuzlanmoqchiman keling is gazidan zaharlanishni darajalari qanday bo'ladi bu zaharlanish holatlari uch xil darajaga bo'linadi qay darajada is gazni konsentratsiyasi havoda bo'lgan konsentratsiyasining past yoki yuqoriligiga qarab и e, qancha vaqt davomida is gazidan nafas olgan vaqtiga qarab bu yengil o'rtacha og'irlikda hamda og'ir darajalarga bo'linadi asosan is gazidan zaharlanish mexanizmini oladigan bo'lsak havoga tarqalgan is gazi is gazi bu odam organizmiga nafas yo'llari orqali tushib o'pka orqali tushgandan keyin qonga sug'uriladi va qonda gemoglobin degan qon tanachalari bor o'sha gemoglobinning asosiy vazifasi odam organizmiga tashqi havodan tushgan kislorodni organizmga tashib tarqatib berish is gazi organizmga tushgandan keyin o'sha gemoglobin bilan is gazi birlashib karboksi gemoglobin degan Iı, bir taninchani tashkil qiladi is gazi karboksik gemoglobinni hosil qilgandan keyin odamning organizmi kislorodga bo'lgan ehtiyojni qondira olmay qoladi ya'ni hamma organizmda bor bo'lgan qon tanachalari gemoglobin karboksik gemoglobinga aylangandan keyin havoda bo'lgan kam miqdorda bo'ladigan bo'lsa ham kislorod organizmga to'liq yetib kelmaydi chunki tashiydigan vositalar yo'q buning natijasida is gazidan zaharlanish jarayoni yuzaga keladi <Sélere> endi biz uch xil og'irlikda bo'ladi deb aytdik yengil o'rtacha og'irlikda hamda og'ir darajalarda yengil zaharlanishlarni is biz ko'pchilik holatlarda biz is gazdan zaharlanish deb qabul qilmaymiz buni bilmaymiz chunki yuqorida aytdik is gazi rangsiz ta'msiz hidsiz ko'zga ko'rinmas gaz deb aytdik biz qish payti tashqarida ishlab yurib yurib uyga kelgandan keyin is gaziga duch kelgan taqdirimizda ham biz ko'pincha xayolimizga kelmaydiki biz is gazdan zaharlanyapmiz deb o'ylamaymiz qandaydir charchoq hissini his qilamiz qandaydir o'zimizga loxoslik biz bularni hammasini va kun uzog'i qishda sovuq paytida issiq kiyimni yurib ish jarayonida keldikda issiq xonadonga kelgandan keyin charchog'imiz chiqyapti deb qabul qilamiz aslida o'sha narsalar ko'pchilik holatlarda is gazning dastlabki belgilari hisoblanadi yengil holatida yengil holatida hop keyin masalan o'rtacha og'irliklarida bo'ladigan bo'lsa o'sha qon bosimining oshishi nafasning yetishmasligi yurak urishining nafas olishning tezlashishi bunaqa holatlar sekin sekinlik bilan yuzaga kelib boshlaydi keyin ba'zi paytlarda masalan og'ir holatlarga o'tish jarayonlarida ba'zi payt e, galyusinatsiyar hosil bo'lishi mumkin eshitish galyutsinatsiya deb aytamiz e, yoki bo'lmasa ko'rish gallyutsinatsiyasi biz alahlash bi narsa deb qabul qilamiz yo'q narsalarning ko'ziga bor bo'lib ko'rinishi yoki bo'lmasa yo'q ovozlarning eshitish holatlari ham bular isgazdan zaharlanishning yengil holatidan og'ir holatiga o'tish e, bosqichini bildiradi endi terisiga rangiga qaraydigan bo'lsak terining rangida ham kislorod yetishmaslig qancha muddatda halok bo'ladi fuqaro endi bu ham bagi darajasiga и organizmga tushgan kislorodning e, miqdoriga bog'liq bo'ladi endi Said, Basil is aytdik bu havoga nisbatan sal yengilroq nol to'qson oltini tashkil qiladi agar iskazning gazining miqdori havoda nol to'rt foizni tashkil qiladigan bo'lsa bir bir yarim daqiqada odamni o'limga olib kelishi mumkin nol to'rt foizli is bir bir yarim daqiqa bir bir yarim daqiqada bizga demak nol nol bir nol nol ikki foiz ozi chiqqanda biz o'shani is gazidan belgilari paydo bo'ladi demak biz qancha vaqt ko'proq nafas oladigan bo'lsak konsentratsiyasi havodagi yuqori bo'ladigan bo'lsa o'sha o'lim holatlari vaqti ko'proq qisqa bo'ladi bu har bir inson organizmiga ham bog'liqmi masalan bitta xonada bir necha fuqaro zaharlanishi mumkin kimgadir qaysidir holatda ta'sir qilish borasida endi buni aynan bog'liq deb aytish qiyinroq faqat yosh bolalar tezroq beriluvchan bo'ladi chunki yosh bolalarning organizmi o'sib keluvchi rivojlanuvchi nozik organizm yuqorida samadir yusussjonovich aytganidek boyagi yosh bolalar yuragi tez tez uradi и e, tez tez nafas oladi tez tez nafas olgandan keyin organizmga ham tez tez ko'proq iskaz di yosh bolalarda qancha davom etadi bir bir yarim daqiqa deb aytdingiz yuqorida endi bu ham havoni konsentratsiyasiga bog'liq agar konsentratsiya nol butun nol nol bir shu atroflarda bo'ladigan bo'lsa masalan yarim soat bir soat yuqoriroqda ham bo'lishi mumkin agar nol to'rt foizga yetadigan bo'lsa bu endi laboratoriya sharoitida isbotlangan boshqa qilingan narsalar bular bir bir, bir yarim daqiqa deb qabul qilinadi bunday holatlar bo'ladigan gön, bo'lsa masalan tushunadigan biladigan odamlar bo'lsa xonadon eshik derazalarini ochib toza havoni kiritib shu sgazdan zaharlanish holatlari belgilari paydo bo'lgan insonni tashqi muhitga toza havoga olib chiqib siqib turgan kiyimlarni tugmalarini kamarlarini yechadigan bo'lsak issiq choy yoki kofe ichiradigan bo'lsak yengil zaharlanish belgilari o'tib ketadi agar o'rtacha og'irlikdagi zaharlanish belgilari paydo bo'ladigan bo'lsa bunday holatlarda ham biz albatta xonani toza havo kirishini ta'minlashimiz kerak o'sha i̇şte zaharlangan insonni toza havoga olib chiqib siqib turgan kiyimlarini yechib biz uni ko'rishimiz kerak nafas olyaptimi yo'qmi misol uchun o'rtacha og'irlikda bo'ladigan bo'lsa unga ham agar nafas olishi qiyinlashayotgan boshqa qilayotgan bo'lsa biz e, nashatr spirti deymiz o'shalardan hidlatib yoki bo'lmasa yuziga ozgina sovuq suv sepadigan bo'lsak nafas olishi to'g'ri yo'lga tushib ketishi mumkin agar ko'pchilik holatlarda og'ir e, zaharlanish holatlari bo'ladi bunda hushsiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa yurak nafas olish faoliyatlari to'xtab qolgan bo'lishi mumkin biz tezlikda o'sha albatta toza havoga olib chiqib qulay sharoit yaratganimizdan keyin tezlikda bu nafas yuraklari faoliyatini o'rganishimiz kerak bilib olishimiz kerak bir necha sekund vaqt ketadi bu narsaga nafas olayaptimi yo'qmi yurak ishlayaptimi işte yo'qmi bunday holatlarni aniqlaganimizdan keyin agar nafas olmayotgan bo'lsa biz sun'iy nafas berishga darhol kirishishimiz kerak yuragini ham tashqi massaj qilishga kirishishimiz kerak keyin yonimizda agar bizga yordam beradigan boshqa imkoniyat odamlar bo'ladigan bo'lsa ular orqali albatta e, biz e, tez tibbiy -te yordamga murojaat qilishimiz to tez tibbiy -te yordam brigadasi yetib kelgunga qadar sun'iy nafas berish hamda sun'iy e, yurakni massaj qilish muolajalarini davom etkizishimiz kerak xonamizning havosida demak kislorod nari borsa o'n yetti o'n to'qqiz foizini kislorod tashkil qiladi yigirma foizgacha bormaydi demak qarang kislorodni o'zi o'n to'qqiz o'n yetti foiz ekan endi is gazi is gazi demak bir foiz tashkil qilsa oddiy bir foizini o'zi ham demak yigirma foiz yoki o'n besh foizlik kislorodga qaraganda o'sha bir foizlik is gazi organizmga tezroq kislorodga qaraganda demak gemoglobin uglerod oksidini ko'proq biriktiradi tezroq bir necha o'n barobar tezroq o'sha uglerod oksidini biriktirib oladi mana shunisi bilan demak zararliroq shunisi bilan xavfliroq yana bitta holat aytib o'tlayk mana qo'l bola pechkalar isitish vositalarida o'sha isitish vositalarini nega bozorlarda sotishga ruxsat berilyapti agar shular talabga javob bermasa bu uzasidan nega chora ko'rilmayapti mana shunday vositalarni savdodan chiqarish vazifasi etib belgilangan demak davlat soliq qo'mitasiga davlat soliq qo'mitasi bilan birgalikda demak ichki ishlar uh, vazirligi xodimlari xuddi shunday o'sha uh, huquqni muhofaza qilish organlari bilan birgalikda bosqichma bosqich basqış, reydlar o'tkaziladi uh, mana shu reydlar uh, o'tkazilgan vaqtda ko'proq demak uh, savdodan bu narsalar olib qo'yiladi lekin shunday bir uh, temirchi ustalarimiz borki bular uyida turib uyida turib mana bunday uh, pechlarni demak ishlab yasab berayotgan holatlar ham uchrab turibdi bunday holatlar ham bor endi tadbirkorlik albatta tadbirkorlik deganimiz bilan tadbirkorga aralasha olmaymiz deymizku lekin ba'zan shunday bir qo'yishimiz kerakki tadbirkorni vijdoniga ham havola tadbirkor mana shu narsani ishlayaptimi o'zini ishlagan mahsuloti kimnidir o'limi bilan bog'liq hodisalarni keltirib chiqarar ekan bunga albatta o'zi tomonidan o'sha chek qo'yilishi umuman olganda butun o'sha uh, xalqni uh, butun aholini bunga e'tiborini kuchaytirishimiz kerak barcha hollarda demak is gazidan demak mm -hmm. zaharlanish ehtimolliklari bor uh, respublikamiz miqyosida qaysi hududlarda aynan ko'proq is gazidan zaharlanish statistikaga e'tibor qaratadigan bo'lsak uuman olganda mm -hmm. bu is gazidan zaharlanishni shaharda yoki o'sha qishloqda ko'p bo'ladi deb ajratib bo'lmaydi ajratib bo'lmaydi mana oddiy uh, demak shaharda ham shaharda ham ko'p uchraydi umuman viloyatlarda ko'pmi yoki shahar sharoitidami baribir respublikamiz bo'yicha demak tarqalishni o'rganarekanmiz deyarli bir xil ko'rsatkichga ega toshkent shahrida ham xuddi shunday uchta ko'rsatkichlar bor xuddi shunday ko'rsatkichlar uzoq demak o'sha shaharlar tumanlardan uzoq bo'lgan hududlarda ham endi qanday bo'lishi mumkin keling shahar hududida bizga berilayotgan issiqlik ta'minoti bor demak tosh issiqlik quvvati beryapti yoki issiqlik quvvati demak bizga issiqlik quvvatini beradi bizga berilayotgan o'sha issiqlik quvvati o'sha batareyalarimizdan isiayotgan quvvatga ba'zan biz e, qoniqmaymiz chunki biz issiqqonmiz bizga issiq bo'lishi kerak mana shunga qoniqmaymizda uydagi gazimizni plitasini shunday bir uchrab turadi ko'p hollarda uchrab turadi gaz plitasini yoqib qo'yib gaz plitasini yoqib qo'yib uyni isitishga harakat qilishadi umuman bizga demak gaz plitalari faqat taom tayyorlash uchun xizmat qiladigan bir qurilma hattoki o'sha gaz plitasini yoqib qo'yib uni duxovkasini ochib yoqib qo'yib uyni isitib bo'lmaydi chunki yuqorida aytib o'tdikku har qanday yonish jarayonida is gazi paydo bo'ladi demak shaharda mana bu hollarda ko'proq demak bizga berilayotgan iliqlikka qoniqmaslik qo'shimcha gazlarni yoqib qo'yish boshqa hududlarda esa demak e, nostandart yoki sifatsiz bo'lgan o'sha şey pechkalarda bejiz bu savolni bermadim chunki shahar sharoitida demak gaz bilan ta'minlangan har bir xonadonlar endi viloyatlar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak bu ochiq muammo yashirishni hojati yo'q ayrim o'sha gaz yetib borgan hududlar bor yetib bormagan mana yuqorida aytib o'tildi o'tin ko'mir yoqish holatlari bo'ladi va qo'l bola o'sha isitish tizimidan foydalanadi aytmoqchimanki shahar sharoitida gaz yetarli qishloq sharoitida yetarli emas demak o'sha gazni o'rnini bosuvchi vositalarni foydalanganligi uchun ko'proqmi degan savolni umuman olganda bir xil foydalanish qoidalari demak bu statistik kuzatuvlar hammasi bizga beriladigan energiya resurslari deylik mana shu energiya resurslaridan foydalanish qoidasini buzilishi demak achchiq oqibatlarga olib keladi nosoz gaz yondirgichlar garelkalar deymiz mana ayrim joylarda shunaqa kuzatuvlar ham bo'lgan bizada o'sha oddiy trubani uchini pachoqlab o'sha bilan o'sha xonadonni isitish uchun o'sha boyagi isitish qozonidan foydalanish bu albatta o'sha joyda gaz to'liq yonmaydi boya aytib o'tganlaridek bir kuba gaz yonishi uchun besh kuba havo kerak bu qizarib yonadida bu uyni ichida pechkalarga o'rnatiladigan bo'lsa bu o'sha yomon oqibatlarga olib insonni og'ir oqibatlarga olib kelish natijasi ko'proq bo'ladi hududlarda demak tumanlardan uzoqroq bo'lgan joylarga suyultirilgan demak gaz tarqatiladi gaz balonlarida mm -hmm. demak mana shu suyultirilgan gaz balonlarida ham foydalanishda işte, o'ziga yarasha qoidalari bor tarqatilayotgan o'sha gaz balonlari faqatgina taom tayyorlash uchun lekin shuni guvohi bo'lamizki ba'zan o'sha gaz bilan zaharlanish holatlarida o'sha borib o'rganganingizda gaz balonini xonani ichiga olib kirib u portlash xavfi yuqori bo'lgan demak gaz baloni u ham rezina shlang orqali ulanadigan bir holat hamda o'sha gaz balonni olib kirdi rezina shlang orqali xonani ichiga ochiq olovni yoqib qo'yish holatlari mana shunday holatlar ham kuzatilmoqda umuman demak ruxsat etilmaydigan mumkin emas yoki eng o'sha xavfli holatlarni keltirib chiqaradigan bir holatlar mana shunday foydalanayotgan holatlar ham borda lekin hudud gaz tomonidan tarqatilayotganida o'sha gaz balon bilan birgalikda eslatma ham beriladi demak o'sha gaz balonidan qanday foydalanish bo'yicha eslatma bunga e'tiborsiz demak holatda xonani ichiga olib kirib hattoki o'sha portlash bilan bog'liq holatlar ham yuzaga kelgan bunday yu vaziyatlar mana fuqarolar bizni kuzatadi albatta minbar dasturini va mana shu ekspertlarimizni fikrlarini eshitib bu holat qanchalik dahshat ekanligini demak qaysidir ma'noda anglab yetsalar va umuman aynan mana shu vaziyat faqatgina fuqarolarni o'zlari bilan bog'liq deb aita olasizlarmi faqatgina fuqaroni o'zi sababchimi mana shu şu... holatga umuman uh, olganda demak favqulodda vaziyatlarni oldini oladigan sodir bo'lsa oqibatlarni bartaraf etadigan bir qator tashkilotlarimiz bor respublikamizda demak 40 dan ortiq bunday tashkilotlar aynan demak aytib o'tishimiz kerak to'g'ri biz oddiy o'sha aholini demak ayiblashimiz albatta noto'g'ri lekin lekin xonadonni ichida mana bunday holat sodir bo'lar ekan buni demak xonadonni boshi o'sha uyni kattasi xavfsizlikka javobgar demak o'sha xonadonning egalari hududgaz tomonidan berilgan demak eslatmalarda demak unga rioya qilmaganligi buni ham ko'rishimiz mumkin yoki uyga tekshiramiz deb kelgan paytida ko'ramiz o'rganamiz hech qaysi tashkilot sizning xonadoningizga kelib demak kamchilikni aniqlab uni sizga shtraf solib ketishni xohlamaydi kelgan paytda demak sizni xavfsizligingizni oldini olish uchun o'sha yerdagi xavflar aniqlangandan so'ng joyida bartaraf etish uchun ba'zan ba'zan mana shu şu, shunday fikrda bo'linadi hozir kiradida mani o'sha kamchiligimni topadi kiradida o'sha gazimni uzib qo'yadi elektrni uzib qo'yadi bu noto'g'ri qarash demak mana bunday qarashlardan hozirgi kunda demak qochishimiz kerak bekorga bu savolni bermadim chunki faqatgina masalani bir tomonlama muhokama qilmaylik bu yerda yig'ilib faqatgina fuqaroni aybdor qilib fuqaro bee'tibor loqayd faqatgina mas'uliyatni fuqarolarni yelkasiga qo'yish ham qaysidir ma'noda to'g'ri emas chunki mas'uliyatli tashkilotlar ham o'z vazifasini a'lo darajada bajarsa mana shunday muammolar bo'lmaydi eng asosiy muammo gaz muammosi hududlarga gaz o'z vaqtida yetib borsa turli o'sha qo'lbola moslamalardan foydalanmasa o'rni uh, gazni o'rnini bosuvchi demak uh, ko'mirmi o'tinmi ulardan uh, foydalanmasa balki bu muammo kamayar bekorga bu savolni qayta qayta bermadim shu o'rinda studiyada savollar bormi talabalarda fikrlar bormi marhamat men savolim gaz ta'minoti uh, xodimiga uh, biz ham bevosita xudo xohlasa shu sohani vakili bo'lamiz hozir standartniy deyapmiz garelkani men ham sal tushunaman shu uh -huh. standartniy garelka bo'lishi uchun gaz bosimi qancha bo'lishi kerak birinchidan u standartniy garelkalar 180 mm suv ustunida ham ishlaydi davlatimizga olib kelayotgan o'sha yevropa davlatlaridan yoki bo'lsa xitoydan boshqa joydan keltirayotganlar 80 mm suv ustundagi bosimda ham ishlaydi Men savolim yeni qo'shimchasi bevosita bu kursdoshimga aloqadorda baribir shu chekka viloyatlarda aholini bit chetga qo'yib turaylik asosiy kirish nuqtasi boshlanish nuqtasi nechta bo'lishi mumkin Bu, bu real narsani aytaylikda uh, chunki men bilaman bu narsani uh, real narsa demak bu o'sha uh, grp dan demoqchisiz da chiqish shaharga deylik shahar yoki tumanga kirayotgan gazni bosimi qancha bo'lishi kerak deylik kichikroq bir qishloq uchun gresdan gaz kirib kelgandan keyin yuqori bosimli grplarda misol uchun uch kilo chiqaziladi yuqori o'rta bosimli grpdan demak aholini o'sha grp da o'tirgan aholini sonidan kelib chiqib qish mavsumida uch yuzdan uch 300, yuz uch yuz millimetrgacha bosimni qo'ysa bo'ladi millimetr mm, mm, suv ustunida qo'ysa bo'ladi sababi bu xonadon uh, soni so, va o'sha tarmogni uzunligiga qarab yoz mavsumida yuz bir yuz yigirma qo'yiladi demoqchi bo'lganimki men o'zim andijon viloyatidanman gaz sohasida bir muddat ishlaganman o'zim bu bosimni pasayib ketishi bu bor narsa buni tan olish kerak lekin siz o'sha aytayotgan deylik uch yuz qishni kunida deylik andijon chekka <coughs> qishloq rayoniga yetib bormaydiku man chekka qishlog'ni rayonini demoqchi emasman rayon siz kichkina qishloqchani dediz mahallani uch yuz millimetr nimada suv ustunida uch yuz millimetr suv ustunida bu xonadonlarga xonadonlargabmydk mana qarang bitta grpida misol uchun har xil o'tiradi o'ttizta xonadonlik grplar bor misol uchun yuz yigirmata xonadon ana o'shani nazarda tutyapman siz tumanga kirib kelishini inobat nazarda tutayotgan bo'lsangiz demak u tumanni katta kichikligi bor misol uchun tumanga har xil uchta joydan gaz kirishi mumkin misol uchun shunaqa joylar bor bitta rayonga <laughs> uchta gresdan <laughs> gaz kirib keladi bir <laughs> xil rayonda <laughs> umuman greysi yo'qda qo'shni rayondan tranzit oladi siz u o'sha tumanni katta kichikligiga qarab turib и nima deydi aholini zich joylashganligiga qarab ham qo'yiladi bu narsa nega nen tarqoq joylarda misol uchun uzoq masofa bo'lgandan keyin bosim yetib borish uchun kattaroq bosim qo'yilishi kerak zich joylashgan joyda bosim yo'qotilmaydi shuning uchun pastroq bosim ham qo'yilishi mumkin biz ko'proq aholini aybdor deganday de qilyapmizda yo'q aholi aybdor emas aholi chunki bu jamiyatda yashayotgani uchun shunday holatda masalan shunday bizning davlatimizda yashayotgani uchun u aybdor emas hammamiz bunga bir mukammal qarashimiz kerakki ayb har bir muta, mutasaddi insonlar vazirlik idoralar ham bor dedik bunga o'zini qandaydir mas'uliyat bilan yondashuvi kerak aholi nima uchun shu yuqorida aytilgan meni fikrim kamchiliklarga yo'l qo'yyapti masalan tushuntirish uchun borsa mo'ri tozalagichlarni kiritmayapti gazlarni kiritmayapti nima uchun balki ishonch yo'qdir bu tashkilotga ishonch yo'qdir ishonchni qaytarish uchun nima qilish kerak hozir ruxsat bersangiz men fikrimni tugatib olsam nima uchun kiritmayapti chunki bu kishila kimligini balki bilmayotgandir gazdan borgan xodimlar kimligini bilmayapti yoki bo'lmasa bular qanchalik darajada o'sha xalq uchun bir foydali ish qilayotganini ularni xavfsizligini ta'minlayotganini hamma ham bilavermaydi buni biz xalqqa biz hamma narsani to'g'ri obyektiv yetkazishimiz kerakda masalan bor narsaga real qaraydigan bo'lsak televideniyaga ko'radigan bo'lsak qaysi bir dorilarni har o'n besh minutda qayta qayta yarim soatdan ko'rsatadi lekin is gazida zaharlanish bo'yicha mana bu, bu kishilarni kiyimi bilan borib eshigini taqillatib kirayotganlarini yoki bo'lmasa boshqa boshqa priborlarni hozir yuqorida mutaxassislar aytgan prибоorlarni qanchalik foyda kelishini ko'rsatadigan bo'lsa men o'ylaymanki juda bir xalqqa ko'proq foydasi tegadida Demek roliklarni ko'paytirish kerak roliklarni ko'paytirish kerak ozir <laughs> mutaxassisimiz aytdi gazdan o'lchagichlarni bir yangilab ketyapti deb yaqinda shaxsan biz o'zimizni uyimga ham kelib kelgan ekan bolalarim uyda edi ishlaydideb telefon qilishdi dada shunaqa mutaxassislar kelibdi dedi men aytdim o'rnattirib ketver faqat bolam bitta iltimos shu narsani o'rganib olgin qayerdan qanday qilib nima ustuvorlik beryapti ekan deb endi mutaxassislardan hozir hozir ham eshityapman so'rab surishtiryapman juda bir qulaylik tomonlari juda yuqori ekan ustun ekan men masalan hammaga tavsiya qilgan bo'lardim shu aqlli o'lchagichlarni qo'ydirish masalasi rahmat demak mutaxassismizga yuzlanamiz aynan holat bo'yicha balki ishonch yo'qdir ishonchni qaytarish uchun nima qilishimiz kerak yechimni topish uchun to'g'ri aytasiz hozirgi kunda tadbirkorlik subyektlari ham juda ko'payib ketdi dudbon yo'nalishi bo'yicha ham keyin har xil sug'urta anaqa sohalari ko'payib ketdi aholida ishonchsizlik yo'qoldi mana bizni xodimlar mutaxassis borganda kecha mu. kelib ketdi o'tgan kuni kelib ketdi na namuncha ko'p kelasanlar boshqa qiladigan ishlaring yo'qmi ham menga pul to'lab beraman degan holatlar ko'p uchrayaptida mutaxassis borganda aholi kirgizib ko'rsatmaydi bir qo'shtirnoq ostidagi bir tadbirkorlik subyektlari kiryaptida boya aytib o'tilgandey mana buncha shtraф to'laysan bo'lmasa gazingni uzamiz yobi qanaqadir jarima to'laysan deganda aholidi norozigarchilik kelib chiqyapti demak haqiqiy mutaxassisni bilmayapti haqiqiy mutaxassis kimligini haqiqiy mutaxassis mana tuman gaz mana ishonch hosil qilishlik uchun tuman gazga murojaat qilishsa yoki favqulodda vaziyatlarga murojaat qilinsa kim mutaxassislikka ega ixtisoslashgan tashkilotlar bor mana ixtisoslashgan tashkilot kirib ko'rib boya aytib o'tganimdek dalolatnoma tuzadi kirib tekshiradi u maqsad shtraf qilish yo bir <laughs> jarima undirish emas bizlani maqsadimiz o'sha xonadonda xavfsiz o'rnatilgan <laughs> gaz asboblarni to'g'riligi shamollasish yo'llari o'sha xonadonda kuz qish mavsumida betalofot o'tkazishi hozir mana teletomoshabinlar <laughs> tomosha qilyapti ularga nima deya olasiz teletomoshabinlarga aytmoqchi bo'lganim mutaxassis kelganda ko'rsatib uydagi gaz anjomlarini dubron shamollatish yo'llarini ko'rikdan malakali mutaxassis tomonidan ko'rikdan o'tkazib ishonch hosil qilgandagina gaz asboblardan foydalanish ruxsat etiladi endi boya aytib o'tganimdek har xil tadbirkorlar kelsa mahalla idora raislari bor mahalla nozir inspektorlari bor o'shalarga murojaat qi ko'p bo'ldi bunaqa holatlar firibgarlik holati bo'lsa qaysi raqamlarga murojaat qilish kerak yana bir karra eslatay murojaat bo'ladigan bo'lsa bir yuz ikki mana favqulodda vaziyatlar xodimlarniki bor o'n ellik raqamlariga ham telefon qilib shunaqa holatlar bo'lyapti uyimga mana shunaqa xodimlar keldik degan holat bizadan ma pul talab qilayotgan holatda bo'lsa bemalol ti rahmat marhamat qishli qirovli kunlar hali oldinda hali ham imkoniyatimiz bor demak o'z xavfsizligingizga bee'tibor bo'lmang yuqorida aytganimizdek o'sha bir yuz to'rt telefon raqamiga qo'ng'iroq qilgan holda yoki o'n ellik telefon raqamiga qo'ng'iroq qilgan holda aynan mutaxassislarni jalb qilib o'sha pechizni sozlash dudbo'ronlarni sozlash ishlarini amalga oshirsangiz albatta demak xavfsizligingizni ta'minlagan bo'lasiz rahmat hurmatli ekspertlarimiz mutaxassislarimiz biz bugun minbar dasturida issi gazi ko'rinmas qotil mavzusida fikrlashdik albatta issi gazidan zaharlanishni oldini olish chora tadbirlari xususida fikrlashdik qaysidir savollar ochiq qolgan bo'lsa albatta fuqarolarimiz muxlislarimiz ijtimoiy tarmoqlar orqali o'z fikringizni bildirishingiz mumkin yana qaysi mavzularda demak ekspertlarni chaqirishimizni istaysiz qaysi mavzular sizni qiynayapti bizga murojaat qilishingiz mumkin albatta biz mana shu minbarda ekspertlar fikri orqali sizga qaysidir ma'noda xulosa qilishga yo'l ko'rsatsak o'zimizni baxtiyor his etamiz albatta bugungi fikrlardan xulosa qilgan holda sovuq kunlar oldidan ehtiyotkorona bo'lasiz va loqaydlikka yo'l qo'ymaysiz bu esa nafaqat o'zingizni balki oila a'zolaringizni ham hayotini asrab qoladi bugungi tashrif uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz mahalla telekanali minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz rahmat hammaga